Qiziltepa tumani Navoiy viloyatining tadbirkorlik yaxshi rivojlangan hududi bo'lib, bugun tumanda ko'plab kichik biznes subyektlari hamda chorvachilikka ixtisoslashtirilgan fermer xo'jaliklari faoliyat ko'rsatmoqda. Ulardan biri yangi asr naslchilik fermer xo'jaligi bo'lib, fermada Germaniya, Daniya, Estoniya va Gollandiya davlatlaridan olib kelingan naslli sigirlar asosan suti uchun boqilmoqda. Dastlab Germaniyadan 400 bosh olib kelingan Goldstein zotli qoramonlar soni bugungi kunda 1,5 mingtaga yetdi. Shuningdek, ushbu fermer xo'jaligiga 1200 gektarga yaqin yer ajratilgan bo'lib, bu yerlarda chorva mollari uchun ozuqa yetishtiriladi. 60 nafar ishchi mehnat qilayotgan chorvachilik kompleksida ish navbat asosida tashkil etilgan. Xo'jalikka qarashli sut sog'ish kompleksi ham zamonaviy texnologiyalar asosida jihozlangan bo'lib, bir vaqtning o'zida 20 ta sigir sog'ish quvvatiga ega. Bu yerdan kuniga sigirlarning har biridan o'rtacha 25 litrgacha sut sog'ib olinmoqda. Sog'ib olingan sut fermaga yondosh qurilgan sutni qayta ishlash korxonasiga yetkazib beriladi. 2019-yilning noyabrida ishga tushirilgan mazkur korxonada ayni paytda 150 nafarga yaqin mahalliy yoshlar mehnat qilishmoqda. Maqsadimiz sifatli va halol sut mahsulotlarini yetishtirib berish. Shu bilan bir qatorda maqsad qilib qo'yganmiz, kelajakda mahsulotlarimizni chetga eksport qilish ham nazarda tutilgan. O'zbek brendi ostidagi sifatli mahsulotlarni xalqqa tanitish. Texnologiyalarimiz hammasi mana Turkiyadan keltirilgan oxirgi qaysi zamonaviy innovatsion texnologiyalar bo'lib, bizni mahsulotlarimizni e'tiborli jihat shundaki, o'zimiz ratsion asosida boqiladi mana sigirlarimiz. Ularning sut tarkibidagi fermentlari, oqsillari, yog'i sog'liq uchun birinchi o'rinda foydali, hamda juda sifatli. Nafaqat o'zimiz viloyatimizda, balki mana qo'shni Samarqand viloyati, Xorazm viloyati, Jizzax viloyati, Toshkent shahar poytaxtgacha mahsulotlarimizni yetishtirib boramiz hozir. Ahamiyatlisi dastlab ushbu sexda 10 turdagi sut va sut mahsulotlari ishlab chiqarilgan bo'lsa, bugunga kelib ularning turi 40 taga yetdi. Eng asosiysi, barcha ish kompyuterlashtirilgan zamonaviy texnologiyalar asosida olib boriladi. Italiyadan keltirilgan mana bunday murakkab texnikalarni Qiziltepalik yoshlar ishlatayotgani yanada quvonarlidir. Yuqorida ta'kidlaganimizdek, fermer xo'jaligi Malikcho'l hududidagi mana bu 1000 gektar yerni joriy yilda o'zlashtirdi. Hozirda ushbu maydonning 200 gektariga makka jo'xori urug'lari qadalgan bo'lib, ayni paytda bar avj rivojlanmoqda. Ahamiyatlisi, suvning qadri anchayin baland bo'lgan ushbu hududda plantatsiya tomchilatib sug'orilmoqda. Mana hozir biz o'sha loyihaning 3-chi bosqichi hisoblangan Malikcho'l hududidagi makka jo'xori plantatsiyasida turibmiz. Jobir aka, mana ko'rib turibmiz, hozir makka jo'xori bir bar avj rivojlanyapti. Mana bizni bo'yimizdan ham hattoki baland bo'lib turibdi. Mana shu cho'l hududida bilamiz, bu yer yozlari issiq, qishlari sovuq. Buni tashkil etishning o'zi bo'lmagandir, ayniqsa tomchilatib sug'orish yo'llari bilan. Bir gapirib beringchi, qanday bo'ldi bu jarayon? Bu loyihamiz o'zi shu yilga 2020-yilda iyul oyida boshladik. Iyun oylarini o'nishlarda ekilgan makkalar bilan bu makkalarimiz hozir 60 kunlik makkalarimiz. Turkiyadan olib kelgan navlar bu. Kapilni arashina degani bu Izrail texnologiyasi bilan Netafin firmasiniki. Buni qiymati 200 litrga qilgan bo'lsa, agar 450 ming dollarga olib kelingan. Umumiy xarajatimiz shu makkajo'xori shuga yetishgan bo'lsa 6 milliard xaroj bo'lgan bizga. Lekin hozir yerimizning obshi maydoni 1000 gektar. Tuman hokimi qarori bilan 1000 gektar yer olganmiz, Malikcho'l tumanidan. Shundan 200 gektar ekilgan. Xudo xolasa mana ko'rib turganingizda makkalarimiz rivojlanishi yaxshi bo'libdi. Keyingi yilga xudo xolasa agar 1000 gektar makkajo'xori ekish niyatlarimiz bor. 300 gektarini xudo xolasa agar mollarga o'zga qilamiz, sivilizatsiya ishlatamiz, 700 gektarini donga qo'ymoqchimiz. Buni 1 gektardan xudo xolasa keyingi yilga makkajo'xori donidan 15 tonnagacha, 15-20 tonnagacha olish niyatlarimiz bor. Hozir shartnomalar olib boramiz. Shu dekabr oylarida boshlaymiz. Xudo xolasa qolgan yana 800 gektarini boshlaymiz. Urug'imiz ham hammasi xorijdan kelgan. Texnologiyamiz xorijdagi, bu shu bizning iqlimimizga mos. Suvni kam talab qiladi. Hosildorligi massa bo'yicha 70-80 tonnagacha beradi gektaridan. Bu sulis hisobida, agar don hisobidan bo'lsa agar 15-20 tonnagacha olishimiz mumkin. Mana shu yil biz o'zimiz ekdik, o'zimizni mahalliy yerlarimizga bu anaqa oddiy sug'orish usuli bilan 8 tonnagacha don oldik. Bunga hosildorligi 2 barobar ko'payadi, xarajatlar kamayadi. Mana shu 200 gektar yerimizga 6 kishi ishlaydi bu yoqda. 4 ta robotchi, bitta brigadamiz bor.
Endi avtomatlashtirilgan. Hammasi avtomatlashtirilgan. Bu yerda ketma, petma chopish yo'q. Hammasi texnologiya o'zi. Faqat ikkita odam kelib soatga qarab suvlarni ko'p turganda turbalarni ventillarni almashtirib turadi. 6 soatda, 8 soatda almashtirib turadi. Boshqa ketma bilan ishlash, texnika ishlash yo'q. Bir og'ir mehnat yo'q. Bu bir marta ektik texnika bilan xudo xolasa bir marta o'ramiz. Qolgan hammasi o'zi tomchilash yo'li bilan bo'libdi. O'g'itlarimizni ham hammasini shu ko'p turganda shu suv orqali beriladi. 250 kilogacha o'g'it berdik gektariga. Xudo xolasa sentabrning oxirlarigacha shu hosilimiz yetadi, o'rish boshlaymiz. Bilamiz, tadbirkor odam bir joyga pul sarflayotganda har bir so'mini hisob-kitob qiladi-da, tavakkalchilikda ham baribir hisob-kitob bilan bo'ladi, har qanday tavakkalchilik. Mana bu cho'lga shuncha aytyapsiz 6 milliard so'm sarflashdan oldin qanday bir natijani bir prognoz qildingizmi? Prognoz qildik, agar xudo xolasa aytgan hosilimiz olsak-agar bu o'zini 3 yilga oqlaydi. Qilgan xarajatimizni 3 yilga oqlaydi. Nasib bo'lsa-agar 2 yilga oqlashi mumkin. Endi unga sarf mehnat qilsak-agar hammasi yaxshi bo'ladi. Bu yerdan yetishtirilayotgan mahsulotlar asosan o'zingizda o'sha nasllı qoramollarga mo'ljallangan, to'g'rimi? Boshqa hech qanday ortiqcha? Yo'q, bu hozircha o'zimizni fermamizga yangi asrga shu yil o'ziga 15 ming tonna hosilimiz yetkazishimiz kerak. Endi gektardan biz sal kech ekdik, iyulni o'nlarga kelmasak-agar rejamiz endi xudo xolasa bir 60 tonnagacha olishimiz kerak gektardan. Shu paytga 12 ming tonna bo'ladi. Yana u qishloqdagi boshqa yerlarimiz bor, u yerdan ham ekilgan 100 gektar shu 15 ming tonna planimiz xudo xolasa olishimiz kerak. E'tibor berayotgan bo'lsangiz, Makka Johori qatorlari orasida hech qanday begona o'simlik yo'q. Buning sababi tomchilatib sug'orish liniyasi filtrlari o'ta sinchkov bo'lib, begona urug'larni quvurlardan o'tishiga yo'l qo'ymaydi. Bu esa yanada ko'proq hosil olish kafolati hisoblanadi, dedi fermer. Oldinda yana qanday rejalar bor mana shu naslchilikni rivojlantirish bo'yicha? Hozir biz endi zavodimizga borib ko'rdingizlar, bir sutkada 40 tonna sut qaytishadi. Hozir kunda 20 tonna sut ishlayapmiz. Undan o'zimizdan feramizda 12,5 tonna sog'amiz, qolganini aholidan yig'amiz. Endi keyingi rejalarimiz xudo xolasa yana bir 1000 boshlik ferma qilmoqchimiz yangidan. Shu paytga 20 tonna 40 tonna sut og'zaga bir kunlik sutimiz o'zimizdan chiqadi. O'zimizning sutimiz mahsulotni sifatlab chiqish kerak-da. Endi aholidan olamiz, uni ham boshqa ishlarga ishlatamiz, lekin o'zimizning ferma xo'jaligidan chiqqan sutimiz sifatli chiqibdi. Endi sigir ham nima yesa o'shani beradi-da endi. Demak, ishlab chiqarish quvvati ko'proq. Ko'proq. Shuning uchun aholidan ham olishga to'g'ri keladi. Sutimiz ham zavodimiz hozircha 40 tonna bo'lsa, 20 tonna ishlayapmiz hozir. 50 foiz ishlayapmiz. Xudo xolasa keyingi yillarga yana bitta ferma qursak, 1000 bosh mol olib kirsak, chetdan xorijdan o'sha paytga 40 tonna sut qaytib o'zimiz sog'ib qaytib ishlatamiz. Hozir hamma sharoitlarimiz qilib olganmiz. Mana siz ko'rib turgan tok tortilgan, nasllar qo'yilgan yerlar tayyorlab qo'yamiz. Xudo xolasa keyingi yil mart oylariga уже tayyor bo'lish kerak. Suhbatimiz davomida aytib o'tdingiz yuqorida, berga o'sha quyosh tafti yuqori paytda bu ishlar amalga oshirilganda, o'sha aytdingiz, Turkiya davlatidan kelgan o'sha mutaxassislar bu yerga o'rnatdi dedingiz. Bu qiyinchiliklar bo'lmadimi? Bu endi bilasizku, bizning issiqlar juda issiq, 45 deb 50 gradus issiqqa mana shu narsamizda yetishtirdik. Men o'zim ishonmayotdim bu bo'lishini-da, endi 50 gradus issiqqa juda qiyin edi-da. Buni biz mart oyiga eksak agar, bu bundan o'tish kerak edi, aka, jo'g'irimizda. Biz endi issiq paytga ekdik, eng jazirama issiq ekamiz-da. Shu ham bo'ldi, xudoga shukr, biz xursandmiz shundan-da. Keyingi rejalarimiz boshqa bo'ladi. Mart oyida eksak agar sentabrga уже o'rish boshlaymiz. Turklar o'zlari Turkiyadan kelib, bizning mutaxassislar o'zlari yerlarimizni ko'rib, tuprog'imizdan analiza olib, suvimizdan analiza olib, tekshirib, Turkiyadan yetib ketgandan keyin o'zlari kelib, agronom bilan birga ishonch hosil qilib, o'zlari ekib berib, o'zlari birgalikda ishlab boramiz. Bularni ishlashgan bo'lsa, endi shu o'rishgacha, ekishdan o'rishgacha kelishgan bo'lsa, endi xudo xolasa o'rib ko'rsak agar aytgan hosil olsak, keyingi yilga yana 8 gektar ekamiz. O'sha kelajakda boyaga aytib o'tganingizdek, yana 1000 ta molga mo'ljallangan molxonani ishga tushirmoqchimiz dedingiz. Demak, ularni ham o'sha ehtiyojlarini qanoatlantiradi. Hammasiga yetadi. Va urug'likni ham sotish imkoniyati bor. Urug'likni ham yo'q, bu donni o'zimiz yetishtirib, o'zimiz korxona seximiz bor, o'shanda ishlab qaytib o'zga qilib molga beramiz. Bizga tan narxi tushadi. Yemni ham tan tushadi, sutni ham tan narxi tushadi. Ha, demak, sutni qayta ishlash zavodidagi mahsulotlar ham arzonlashadi. Arzonlashadi. Hammasi shu o'zimizdan qancha chiqsa yerimizdan shuncha bizdan tan narxi oziladi. Demak, chetdan hech narsa yem xashak sotib olinmaydi. Endi niyatimiz xudo xolasa hamma shu oziqani yerdan olmaymiz, o'zimiz yerda yetishtirishimiz kerak. Sentabr oyini oxirlariga plan qilamiz o'rishni. Xudo o'zimizning texnikalarimiz bor, yagovarlarimiz ham bor, politsiya bor. Shu 10 kun 15 kun yetishib olamiz, xudo xolasa 200 gektar aqa joqirimizni. O'zimizning texnikalarimiz bor. Bir kunda 20 gektar beradi.
Bu degen 10 kunda biz yig'ib olamiz hosilimizni. O'rim traktorlari bor-da. Hammasi texnikalar o'zimizniki. O'rim texnikalari ham bor, tashiydigan texnikalarimiz bor, hammasi o'zimizniki. Xudo xolosa 10 kunga yig'ib olishimiz kerak. Keling mana shu tomchilar sug'orish texnologiyalarini joyiga borib bir uni ham bir tanishtirib o'tsangiz. Chobir aka, bunday o'sha nasoslardan nechta o'rnatilgan hozir plantatsiyada? Bu nasoslarimizdan hozircha 2 ta o'rnatilgan, har birisi 100 gektarga sug'oradi. Bu ko'p ko'kalari hammasi filtrlarimiz bu. Kiyan suvni filtrlab beradi. Musorlarni olib, ichidagi toshlarni olib, hammasini alohida mana turbada ketgan chorib tashlaydi alohida qilib. Mana bu ko'p turgan idishimiz 2 tonalik, bu nerjavikdan kasalgan. Bunga oziqani tashab, o'zi mikser aylantirib, qo'shib, eritib beradi. Etgandan keyin mana shu turba orqali o'g'it o'zi yerga boradi. O'g'itni ham ekonom qiladi, bor 100 gektarga 2 kishi ishlaydi. Ikkita ishchimiz o'zi shu yerdan o'g'itni berib, shu yerdan boshqaradi. Misolga 100 gektar oddiy xorish bo'lsa, bunga 300 gektarga suv yetadi. 100 gektarimizniki 300 gektarga yetadi. 3 barobar suv tejaydi. O'g'itimizni ham 50% tejaydi. Texnikamiz ham 60% tejaydi ishlarimiz. O'sha ichkarida hozir ko'rganimiz quvurlar necha yilgacha endi yetadi? Bu quvurlarimiz yer ostidagilari 60 yil 50 yil deyapdilar. Yer ostidagilarimiz 5 yil 6 yilga garantiya beribdi-da, endi shu ishlash kerak 5 yilga kamida. Oxirgi chiqqan onalardan bu texnologiyadan. Loyihani to'liq qoplab olishga imkoniyat yetarli. Aytmoqchi keyin 3 yilga qoplash kerak, xudo xolosa. Bu yerda yaxshi biznes 3 yilga qoplash kerak. O'zi aslida. Aslida. Eng yaxshi biznes 3 yilga qoplasa, u bizani yutug'imiz bo'ladi. Demak, bunday o'sha nasos va filtrlardan yana 8 ta o'rnatiladi atrofga. Ha, nasos endi yana 8 ta o'rnatiladi, o'shanga 1000 gektar bo'ladi. Har bir dasta 100 gektarga sug'oradi. Bir so'z bilan aytganda, yurtimizda kichik biznes va xususiy tadbirkorlik subyektlari faoliyatini yanada kengaytirish hamda ishlab chiqarishni samarali tashkil etishga qaratilayotgan e'tibor sohani yanada rivojlantirish va yangi ish o'rinlarini yaratish orqali aholi farovonligini yuksaltirishga xizmat qilmoqda. Asosiysi yuqori mahsuldor yangi texnologiyalarni hayotga tatbiq etish orqali ishlab chiqarishni yo'lga qo'yish fermerning oldidagi eng katta rejalardan biridir.